Bürü bilen içki. Bir günü içki podadan ajralıp kalıptı. Onun aldıdan bir bürü çıkıp kalıptı. Seni yiman, depti bürü. Me, meni ya, depti içki. Ha, seni. Me, rahim kıl. Men juda ochman. Rahim qilmayman. Seni bir yamlab yutaman. Debdi bo'ri. Echki esa. Me, juda och bo'lsang, mayli, yeya qol. Me, senga rahmim keldi. Debdi. Yaxshi echki ekansan. Debdi bo'ri. Me, yana bir yaxshilik qilay. Sen qiynalib o'tirma. Og'zingni ochib tur. Men shundaygina og'zingga kiraman, qo'yaman. Me, debdi echki. Bu gap bo'riga ma'qul tushibdi. U og'zini ochib turibdi. Echki nima qilibdi deng? U tislanib, uzoqdan chopib kelibdi-da, kuchining boricha bo'rining og'ziga suzibdi. Bo'ri shu zahoti yoq xushidan ketibdi. Bo'ri xushiga kelib qarasa, jag'i yirtilgan, hamma yog'i tirnalgan, a'zoyi badani qaqshab og'rir ekan. Echkidan esa nom nishon yo'q emish. Aziz bolajonlar, ertakni yaxshilab tingladingiz. Endi savollarimizga javob bering. Bo'ri echkiga nimalar debdi? Echki bo'rini qanday qilib aldabdi?